G'ijduvon tumanidagi vatanparvar tashkilotiga qarashli avtomobil maktabida avtomashina boshqarishni o'rgatuvchi vazifasida ishlab kelgan xodim bir necha shaxslardan haydovchilik guvohnomasini olib berish bahonasida pora talab qilib kelgan. Bu qilmishi uni oxir-oqibat sud zaliga olib keldi. Tan olish kerak, so'nggi yillarda o'qimasdan yoki imtihon topshirmasdan ham haydovchilik guvohnomasi olsa bo'ladi degan tushuncha odamlar ongiga shu qadar chuqur singdiki, natijada buning ortidan mo'may pul ishlashni odat qilganlar ko'paydi. G'ijduvon tumanining vatanparvar tashkilotida ishlab kelgan xodim ikki nafar tanishi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, 2023-yil davomida o'ziga tanish bo'lgan fuqarolardan haydovchilik guvohnomasi olish uchun bo'lib o'tadigan imtihonlardan o'tkazib berish evaziga turli miqdordagi pul mablag'larini olib jinoyat sodir etib kelgan. Ammo ko'za kunda mas kunida sinada deganlardek 2023-yil 7-dekabr kuni G'ijduvon tumani Qodiriy ko'chasida joylashgan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi oldida fuqaro GB'dan xuddi shu xizmat evaziga 400 AQSh dollarini olgan vaqtida G'ijduvon tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlanib, jinoiy harakatlarini o'ziga bog'liq bo'lmagan holatlarga ko'ra oxiriga yetkaza olmadi. Jinoiy guruh a'zolarining xatti-harakatlari yuzasidan to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha G'ijduvon tuman sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Sud ishi yakunida guruhning har bir a'zosiga nisbatan hukm o'qildi. Oxunovga jinoyat kodeksining 59-63 moddalari tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesib 5 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Rasiyevga jinoyat kodeksining 59-63 moddalari tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzr kesib 3 yil 1 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Rasiyevga qo'llanilgan garov ehtiyot chorasi bekor qilinsin va o'z darhol zalda qamoqqa olinsin. Bu shaxslar uchalasi ham tuman hududidagi avtomobilchilar maktabida o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Bular ana shu maktabni tugatgan o'quvchilardan haydovchilik guvohnomalari olib berishni va'da qilib, 350, 400, 450 dollargacha bir nechta holatlarda pul olib, demak, fuqarolarning ishonchini suiiste'mol qilib, pora berishga dalolat qilgan jinoyatlarni sodir etgan. Jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasi mana shundan dalolat beradi. Demak, bu shaxslarning har biriga nisbatan sud tomonidan ko'rib chiqilib, jinoyat ishi sudda ko'rib chiqilib, ularning sodir etgan jinoyatlarining ijtimoiy xavflilik darajasi, ularning aybiga iqrorligi, pushaymonligi, shuningdek ularning yoshini hamda sodir etgan jinoyatlarini takroriylikni inobatga olgan holatda ularga nisbatan turli muddatlarga ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazolar tayinlandi. Afsuski, kimgadir beg'araz tuyulgan mazkur jinoyat aslida jamiyat uchun o'ta xatarli bo'lgan illatga asos bo'layotganini inobatga olish kerak. Sud hukmida ham ayni jihatlar nazarda tutildi. Zero bu shu yo'lda pul topishni odat qilganlar ko'zini ochsa